Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi dasturimizni boshlashdan oldin agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sport Plus oilasi a'zosiga aylangan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari mana shu roligimiz tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi dasturimizni boshladik. Barchamiz orziqib kutgan UFC 264 janglar kechasi ham o'z yakuniga yetdi. Bu kechaning asosiy jangida Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasida jang bo'lib o'tdi. Va bu jangda Dustin Poirier texnik nokaut evaziga Conor McGregorni mag'lubiyatga uchratdi. Qisqasi, Conorning oyog'i sindi. Conor oktagonda oyog'i sinib yotgan holatida ham Dustin Poirier va uning ayoli Julia Poirierlarni haqorat qilib, quyidagi gaplarni gapirdi. Conorning gaplari: "Sening xotining meniki. Hey qizaloq, keyinroq men bilan bog'lan. Biz ziyofatdan so'ng Bien klubida birga bo'lamiz. Ko'rinishingga gap yo'q, yoningdagining ketiga tep." U latta degan gaplarni gapirdi Conor va bu gaplari evaziga Dustin Poirierning ayoli Julia Poiriedan olgani shu bo'ldi. Albatta, bunaqa gaplardan keyin Conor 100% bunga munosib. Bu voqeadan so'ng UFC prezidenti Dana White ham bu holat to'g'risida, ya'ni Conorning Dustin Poirierning xotinini haqorat qilganligi to'g'risida gapirib o'tdi. Dana White Conorning bu ishini oqlamasligini va bu narsa xato ekanligini ta'kidlab o'tdi. Dana White'ning gaplari: "Bu ish menga yoqmaydi. Bu yaxshi emas. Insonlarning oilasini, ayolini va shaxsiy hayotini tinch qo'ying. Bular barchasi janglardan tashqari. Bu yerda oila bilan bog'liq hech nima yo'q", deb aytib o'tdi Dana White. Do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Conor McGregor mag'lubiyatidan so'ng ham Dustin Poirierning ayolini haqorat qilib, qanchalik to'g'ri ish qildi? Bundan tashqari, Julia Poirier Conor McGregorga munosabati bu bo'ldi. Bu albatta Conorning obro'siga ham to'g'ri kelmadi. Shunday ekan do'stlar, mana shu holat to'g'risidagi fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Dustin Poirierga qarshi jangdan oldin Conor McGregor Dustinni Zambilda arenadan olib chiqib ketishlari haqida gapirgan edi. Ammo amalda Conorning o'zini Zambilda olib chiqib ketishdi. Conor Zambil ustida kulgan holatida T-Mobile arenani tark etdi. Marhamat, tomosha qiling. Lightweight world title. E agora a colocação que ele se coloca agora depois de uma luta como essa. Você acha que essa luta, essa vitória coloca ele como próximo na linha? Ayni paytda ko'pchilik MMA muxlislarini bir savol qiziqtirmoqda. Conor McGregorning oyog'i qay holatda sindi? Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasidagi jangdan so'ng post konferensiyada Dustin Poirier Conorning oyog'i Dustinning himoyasiga tekkan paytda singanligini ta'kidladi. Hech kim bunday g'alabani xohlamaydi, ammo bu sodir bo'lgan holat, bu mening zarbadan himoyam natijasi. Men bunga to'la ishonaman. Demak, Poirierning ta'kidlashicha, xuddi shu vaziyatda Conorning oyog'i Dustinning himoyasiga tekkan va o'sha vaziyatda Conorning oyog'ida kichik sinish holati kuzatilgan. Keyin esa Conor ortga tisarilgan paytida deyarli barcha vaznini o'sha qisman singan oyog'iga tashlagan. Oyoq esa bunga bardosh bera olmagan va butunlay sinib ketgan. Eng e'tiborga molik jihati, Dustin Poirierning bu gaplarini Conorning murabbiyi Jon Kavana ham tasdiqladi. Kuni kecha murabbiy Jon Kavana intervyu berdi va mana shu intervyu davomida Conor McGregorning oyog'i Dustin Poirierning himoyasi tufayli singanligini ta'kidlab o'tdi. Jon Kavananing gaplari: "Bu holatni ko'rib chiqsangiz, haqiqatda Conorning oyog'i qayerda singanligining guvohi bo'lasiz. Conor agressiya bilan kuchli zarba berdi va Dustin qo'li orqali blok qo'ydi. Aynan shu holatda Conorning oyog'ida kichik sinish sodir bo'ldi. Bu Wideman va Silva holatiga o'xshaydi. Ularning oyog'i tizzaga zarba berilgan paytida singan edi. Conorning oyog'i esa tirsakka yo'llanilgan zarba orqali sindi. Yaxshilab ko'rsangiz, suyak terini biroz ko'targanligining guvohi bo'lasiz. Hayronman, Conor singan oyog'i bilan qanday qilib tikka tura oldi", deb aytib o'tdi murabbiy Jon Kavana. Bu holatda Dustin Poirier va Jon Kavananing gaplari deyarli bir xil. Agarda videoni diqqat bilan tomosha qilsangiz, Conorning oyog'i to'g'ri qo'yilgan, ammo oyoq shu holatda ham sinib ketganligining guvohi bo'lasiz. Demak, mening shaxsiy fikrimcha, ushbu holatda Conorning oyog'ida kichik sinish holati bo'lgan va oyoqqa bor vazn tashlangan paytida singan oyoq bunga bardosh bera olmagan va dars sinib ketgan. Do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Haqiqatan ham Conor McGregorning oyog'i Dustin Poirierning blogi orqali singanmi yoki bo'lmasa, oyog'ini noto'g'ri bosish tufayli? Shaxsiy fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Conor McGregor UFC 264 turnirida oyog'ini sindirib olganidan so'ng
operatsiya qilinishi haqida aytilgan edi. Bugun Conor McGregor operatsiyadan chiqdi va bu haqida u o'zining Twitter sahifasida xabar berdi. U o'zining Twitter sahifasiga ushbu postni joylab: "Yigitlar, hozirgina jarrohlik xonasidan chiqdim. Jarrohlik amaliyoti ajoyib bo'ldi. O'zimni yaxshi his qilyapman. 6 hafta xastada yuraman va yana biz oyoqqa turamiz. Qani ketdik. Alloh qo'llasin" deb yozib qoldirdi. Bundan tashqari Conor McGregor o'zining Twitter sahifasiga yana bir rolikni joylab, hammasi ajoyib ekanligini va muxlislardan mamnun ekanligini aytib o'tdi. Конорнинг гаплари. Салом ҳаммага. Сиз билан Notorious. Ҳозиргина жарроҳлик хонасидан чиқдим. Ҳаммаси реҷа бўйича кетяпти. Ҳаммаси аъло даражада. Ўзимни яхши ҳис қиляпман. 6 ҳафта хастада юраман. Кейин эса яна толиқ оёққа тураман. Дунё бўйлаб мени қўллаб-қувватлаб хабар ёзганларнинг барчасига, мухлисларга раҳмат айтмоқчиман. Ўйлайманки, шоудан роҳатландингиз. T-Mobile Arena'га йиғилган 21800 мухлисларнинг барчасига раҳмат айтиб қоламан. Биринчи раунднинг ўзи жуда ёмон бўлди. Ikkinchi raundga o'tganimda hammasi boshqacha bo'lardi. Nima bo'lganligini o'zingiz ko'rdingiz. Bu hammasi biznes. Oyog'im butunlay sindi. Dustin, o'zingning tasodifiy g'alabangni xohlaganingcha nishonlashing mumkin. Ammo sen hech nima qilmading. Ikkinchi raundda senga ko'rsatib qo'ygan bo'lardim. Qiyinchilik va yaxshi kunlarimni butun jamoam bilan birga ko'rdik. Biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Biz hali kuchliroq bo'lib qaytamiz. Qani olg'a. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, sobiq chempion Conor McGregor jarrohlik amaliyotidan chiqqan va uning ahvoli ancha yaxshi. Do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Conor McGregor mana shunday og'ir jarohatdan keyin yana oktagonga jang uchun qaytadimi yoki yo'q? Fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Mana do'stlar, bugungi dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda Sport Plus kanalda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog'. Sport Plus kanalda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling.